Ах, я моя два. Ana. Bunyod polvon yetkazdi Boburshoh. Farg'ona, Qo'qon. Yaypan Bunyod polvon mahkam borasiz, yurtiga bo'lsa 2 million. Haydasiz avtomobil Gentra 5 million so'm. Qara, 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 qara oxirigacha. Qara, qara, Tojikiston qahramon hoji akamizning sevini bilan Bunyod polvon mahkam bu. Qara, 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 qara oxirigacha mahkam bordi pastga. Ana endi Gentra 5 million. Pastki marramizni polvoni kelyapti, ammo musulmon dinlik polvonlarimizdan Bunyod polvon Tojikiston Qonibodan qahramon hoji akamizning S7 nomlatlari bilan bir tuya, bir to'y 2 million so'm Bunyod. Omon bo'lsin, qara kelyapti yuqoriga qarab. Keldi yuqoriga avtomobil Gentra. Bir marta ketyapti, taki yerda ishora. To'g'ridan to'g'ri mumkin imkoniyat sizlarga.